Urgut tumanining Navoiy shoh ko'chasidamiz. 25-may kuni aynan mana shu ko'chada yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Holat aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Tasvirlardan ko'rinib turibdiki, na svetofor, na zebra chiziqlari mavjud bo'lmagan yo'ldan o'tishga shaylanib turgan 2 nafar yo'lovchidan biri sherigidan oldinroq harakatlanib yo'ldan yugurib o'tayotgan vaqtida katta tezlikda kelayotgan Cobalt'ga yo'liqadi. Zarb kuchidan yo'lovchi 10 metrdan oshiqroq masofaga kelib tushgan. Biz mashina urib yuborgan yo'lovchining yonida bo'lgan do'sti bilan telefon orqali gaplashdik. Birinchi o'rinda yaxshi o'tdi, deydi. Ikkinchi o'rinda qaradiman, mashin kelayotgan ekan tez. Bizga mashin kelayotgan xushxabar edi-da. Qaraganimcha olib o'tib ketib qoldi. Shunaqa voqea bo'ldi, keyin yo'l bordim, orqasidan borgandan kuchli zarbdan jabrlangan yigitcha zudlik bilan tuman tez tibbiy yordam bo'limiga olib kelingan. Nima bo'ldi o'zi shu kuni? Qayerdan qaytayotgandingiz? Biz bassenga borasiz o'zi, xullas. Bu yerdan tutdik. Keyin sraskaga urib ketdi. Qolganini eslamayman. Eslamaysan? Umuman eslamayman. Shu yerga, bu yerdan u yerga ketganimni bilaman. Bu yerga qarab qarasam mashin yo'q, buni istayotganimni bilaman. Qaraganman yo'q, hayolim ham yo'q. Kelur ketdi. Peshxot bormi yo'qmi shu yerda? Peshxot yo'q edi lekin. Hozir ahvol yaxshimi? Ha, yaxshi, ahvol. Ishkirim sinmagan. Boshga taytilgan. Kimchilik vayma yo'q. Shifokorlar bemorning holati haqida ma'lumot berdi. Bemor qo'shma travma o'tkir qon tomir jarrohligi bo'limiga yotqizilib, kerakli muolajalarda vaqtida qilindi. Kompyuter tomografiya, MCKT tekshiruvlaridan o'tkazildi. Hozirda bemorning ahvoli o'rtacha og'irda. Holat Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan nazoratga olingan. Mazkur holat yuzasidan Urgut tumani Ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqoridagi vaziyatdan xulosa qiling va yo'llarda hushyor bo'ling. Abdunosir Hamidov, Xudoynazar Eshpolatov, Millar dasturi uchun Samarqanddan.